Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Navbahor. Futbolist. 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 Qanaqa futbolist bo'lasiz? Navbahor. Qanaqa futbolist bo'lasiz? Kuchli. Kuchli futbolist bo'lasiz. Har tepgan to'pingiz gol bo'laversin, a? Ha. Bo'ptimi? Keyin qayerga borasiz? O'zbekiston bilan? Mundialga. Mundialda nima olib kelasiz? Medal bilan kubik. Medal bilan kubik. Inshaalloh. Ha? Bo'ptimi? Medal bilan kubikni yutib kelaveram, bo'ptimi? Ha. Tepgan to'pingiz gol bo'laversin, a? Ha.